30%dan 50%dan чистый original aksiya qo'yib beramiz. Чистый 50% tushdi, Og'abek. 50%. 50% tushdi. Peki. Aytib turibman-ku, 50% degan ishing bo'ladi. Aytib Bo'ldi, bilasiz. 55 ming so'm tushirib beraman sen uchun. Obunachilaring uchun. Like'ni bosib, Like kommentni bosib, yozib kommentariy kelaverasizlar. Yozib kelaversizlar. 48. Yo'q, 49 ming so'm. 49 ketdi, yaxshi. Axir 49. tikilishi, bichilishi hammasi ichida shuni. Доставка? Ham merhaba, 3 milliondan o'ssalik, Og'abek. Ipak narxini qo'yib bering. Qo'yib bilasiz, men bilaman, qo'yib bilasiz. Bo'ldi, bor, sani gaping. 65. 65 ming. Qo'lidan keladi, 90 dan qo'yib 100 bering. ming so'mdan qo'yib 90. beraman. Yo'q. 95. Sen banaga endi sen. Yo'q, Buni Batirga. qalinligini ko'r mana, bu ipak. Berib bilasiz. Saylagan 155 ming so'm. Ana. Ag'a, sizlar 5 yarashmaydi-ku. Plus minus ma qara. Sizlar Buni besh ichida yarashmaydi. imog'ala qarang. Kuri 50%, 30% скидка boni bilan ichida подарка san bor buni. E, qo'ysan, say. Hav, omadi kelganingni getdingda ichida necha bo'lsa. Hava. 6 3'e 5 olsam baxtı, 3'e 4 olsam baxtı, 3'e 4 yarım olsam baxtı. 50% li chegirmada. 50 faizli chegirmalar Ketdi. bular. Inavach. Movin ham Yine. ko'p so'raydilar. Inavach. Holilarimiz net qoldi da, yetmay qoldi da. Keyin oxiridagi odamlar bizdan xafa oldi da. Necha reklama qo'yasizlar. Shuning uchun 7 guna yetadi holimiz. 20 aprelgacha qo'yib bering. Addin rahmat zavoddagilarga. Zo'r Ava, chiqarib turibdi. Hozir to'g'ri ishi bulashgan yerini bulajni bilan siyirib beradi, tap toza bo'ladi. Ko'rpacha kerakmidi? Ko'rpacha kerakmidi? 2 yandan 2 yil tovlanadan xiyli bo'ladi, Og'abek. Yuzdan ketdi bunisi. Narxi акриловый bo'ladi, чистый. Yay bilan 150 mingdan qo'yaman. Bugun 200 mingdan gilam qo'ymaymiz asa. 200 mingdan o'zi 200 minglik gilam yo'q hali bu yerda. 150 ya tushsa tushsin, bu sinsa sinsin bu qoladi. Shatchak, shatchak. Bo'ldi, Ketdimi? berildi. 95. 95 ming so'm. Obunachilar, 95 ming so'm. Bir like bosib bering, obunachilar, 95 ming so'mdan gilamni ko'ring. Botir akamiz hayitlikdan ham qo'shdilar, 5 yillikdan ham qo'shdilardan zo'rdan sachakli xo'jalik gilamni qo'ydik. Xudo xolasa. Eng zo'ri qalini. Endi shartlarni qisqacha tushuntiramiz. Obunachilar, keyingi videomizda ishi ko'rib turgan gilamingizni utib olish imkoniyatlari sizlarda ongsat. Hech qanday pul sarflamaysizlar. Video bir like, kommentariyada zo'r fikrlaringizni va 3 dona yaqiningizga yarasiz. Keyingi videomizda eng ko'p kommentariyada like yig'gan obunachimizni 20 aprel kuni Xudo xolasa Botirbek akamizni o'zlari 17:00 da berib o'ynaydilar, obunachilar. Hava. Ochilganidan 5 yil to'lish munosabati bilan Urganch Raycenter bozor birinchi magazin 50% gacha chegirmalarni e'lon qilibdilar. Undan tashqari gilam qo'shib berish aksiyalari bo'lib turibdi ekan. Assalomu alaykum, Xorazmiy yollar kanalining obunachilari. Bugun sizlar bilan birgalikda Urganch buyum bozori birinchi magazinga keldik va ochilish munosabati bilan, eshitib o'tganingizdek, 5 yil to'lish munosabati bilan yangiliklar bor ekan. Ko'ramiz, necha yangiliklar bo'lib turibdi ekan. Og'abek hali siz chiqarmansiz dedilar. O'zi chiqarmagan yangiligimiz qoldimi, obunachilar, aksiyalar qoldimi? Ko'ramiz, soat ichida batafsil ma'lumot olamiz, obunachilar. Undan oldin do'kon adreslarini tushuntiramiz. Qarang. O'ng tomonimiz Urganch Uzgazoil eski mashina bozori, запчасть bozoridan o'tib kelaverishingizda chap qo'llaringizda угловой birinchi do'kon. Bu yon tomonimiz Urganch Raycenter Poskay tomondan kelaverishingizda Gumbatar Raycenter bozorini darvozasidan o'tib kelasiz. Стоянка lar o'zida bor. Mashinangizni kirib qo'yaverasiz. Telefon nomeri ekranda. Hozir ko'ramiz alyuminiyum bo'lmagan aksiyani nechiki bo'ladi ekan. Ketdik. Mashinalar sizlarning xizmatlaringizda. Botirbek aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Og'abek, yaxshi keldingmi? Tabriklaymiz birinchi navbatda. Rahmat. Keyin og'a, o'zi aytilmagan yangilik qoldimi o'zi obunachilarimizga? Aytilmagan yangilik topilaveradi bizada. Izlanishdamiz shuni ustida. Aha. Xudo xolasa, Og'abek, bu do'konimiz 5 yil bo'lgani uchun, ochilgani uchun 30 foizdan 50 foizdan чистый original aksiya qo'yib beramiz. Скидка qo'yib beramiz. 30 foizdan 50 foizdan. Shuning uchun hozir bir yandan xolasang metrajlardan boshlaymiz. Birinchi metrajlarni tushuntiramiz, keyin g'alalarni yoyib ko'rsatamiz bir yandan. Kommentariya shu ham qo'yib berasiz bayram. Kommentariy ham qo'yib beramiz. Siz uchun Xudo xohlasa. bayram-ku? Mavon bayrami qo'yib beramiz. Ketdi, obunachilar. Xo'p, no yangilik o'tib turibdi, og'a. Og'abek, birinchi metrajda, ipak metrajda dim aksiyaga tushdi bo'ladi. Чистый 50 foizga tushdi, Og'abek. 50%. 50 foizga tushdi. Ipaki. Hava, ipaklar. Eshil oyina 130 ming so'mdan sotilgan ipaklar bo'ladi, Og'abek. Ko'rdingmi vajni? Ova. Bularni hozir чистый 65 ming so'mdan qo'yib beraman. Dik 50 foiz yarısı bo'ladi yine. Beyazı 65 ming so'mdan ipak. 65. 65 ming so'mdan qo'yib Nomidan bir beraman rulon ipak. qolmi ya? Yo'q. Bormi? Ana arkangda onda 3 2 4'tü. Bu Bormi 4 2. Onda 3 yarım 2 4'tü tiyinde. Rulon bu. Obunachilar, screenshot razmiydi. qilib qo'yinglar. Obunachilar, обязательно. Screenshot etsinlar. Bu 3D bo'rtma ekan men bu daraxtlaring. Ava, Shoxalari. endi ima qarasan. Aha. Bu bir xil gul emas, imunda yana. 65 mi bu? 65 ming so'm. Real. Mah. Yine Og'abek, aytib turibman-ku, 50 foiz degan ishi nim bo'ladi. 65 ming so'm. 65 ming so'mdan screenshot etib, videoni ishini saqlanib etib kelaversizlar. 65 ming so'mdan hali bu zavodunda topilmagan bu. Yo'q a? Zavodunda topilmaydi bu. Bayram o'xshasin. Bayram bayrami o'xshasin, Xudo xolasa hammasini kelishtirib arzon etib beraman. Xo'p. Ibg'olilarimiz, Og'abek. Qizil hamma ibg'olilarimiz. yaqanon. Bular qizillar чистый 30% скидка ga tushdi bular. 30%? Havo. Aha. Hozirgi kunda bu o'zi 115-120 sotilgan bo'la, bularni 90 ming so'mdan qo'yib Bu beraman. Zichi bu zo'ri bor. Zichi bu kalını, kojalısı yan başı. U ko'jasi bor endi. Al чистый overloklari koja bilan tikilgan, yine Eron bilan совместный vaj bular. Ha, necha tushirdik? 90 ming so'mdan qo'yib beraman, Og'abek. Zo'rini. Eng zo'rini kalını yine, vorsini ko'rsataver yine. Buni Bir arzon rakam santimetr. bormi sizda? Barzaraki bu yine. Qani? Yine. O bu qayta qimmat variantini o'xshaydi ekan bu. Bu qizillarimiz. Aha. Turkman Bularni pecha. o'zi 80, 85, 75 ga sotilgan. Ava. Bularni 60 ming so'mga qo'yib beraman. 55 ga qo'ying. Aytib Bo'ldi, bilasiz. 55 ming so'mga tushirib beraman sen uchun. Obunachilaring uchun. Like'ni bosib, Like kommentni bosib, yozib kommentlarga kelaverasizlar. yozib kelaversizlar. 55 ming so'm. 55 ming so'mdan bunday hali holi to'g'risi hali Og'ayim bu zo'rini arzonlatib bering shuni. Bu eng kalını lekin Og'abek bulara dim ko'p Ko'tarsam- aksiya qo'yib bo'lmaydi bulara. Ko'tarish ham qiyin ekan. Ha, u ne uchun deganda bular eng zichi g'olani. Necha so'm? Bular 220 200 mingdan sotganmiz. Ha. Hozir sen uchun buni xudo xohlasa shu 5 yillik uchun Aha. 165 ming so'mdan qo'yib beraman. 150 dan qo'ying. 165 ming so'm, 150 berib bo'lmaydi lekin Og'abek. 55. O'zi 165 ming so'm degan baho hali bu в общем minimal цена dan bular. Bularni to'g'risi 200 mingdan sotgan klientim ham bor. Ne Troya o'xshaydi ekan bu. Ava чистый Troyani izi shu shu. Troya bilan stanoki Qayting, bir qayting 160 bering. 165 ming so'mdan qo'yib beraman. 5 ming qayting, og'a, siz yarashmaydi 5. Bo'ldi, 160 ming so'm yaxshi. Sen 160. aytganim bo'lsin. Qayting. Haytek. Gullar Bu ya. yerda Yo'q, qayting. 75 ming so'm edi Og'abek. Ava. Hozir vaqtda 50 ming so'mga qo'yib beraman. Qo'yib bilasizmi ekan bir narsa so'rasam? 50 ming so'mga qo'yib beraman. 45 ga qo'ying. Yo'q, 45. Aytib bilasiz shuni. Yo'q, 45. Aytib bilasiz. Botir aka, choy puli. Og'abek, seni qaytarmaydan aytib qaytib turibman o'zim. Bir narsa qayting, ko'ngil uchun. O'zim. Ko'ngil uchun. Bo'ldi, 1000 so'm qaytib beraman. 48 49 ming so'm. 48. Yo'q, 49 ming so'm. 49 ketdi yaxshi. Axir 49. tikilishi, bichilishi ham o'zi ichida shuni. Доставка Hem merhaba. 3 milliondan o'tsa lekin Og'abek. Oldin aytiladi. 3 milliondan o'tsa любой rayonga yerib beraman. Aha. Ipakining. İpekle. Bu kalını bu av ipekimizni. Zo'ri bang. Eng zo'ri bu qalını. Aha. Kalınlıkını gör. Ha. Yine. Yayğan vaqtdan ucu başqacha duradi. Bularni Og'abek 130, 125 satganmiz. Aha. Hozir buni 90 ming so'mga tushirib beraman. Kvadratini 90 ming so'm. Bir ko'ngil uchun. Yana bir dish. Ko'ngil uchun Yana bir dish. necha so'm qaydi? 85 ga berib bilasizmi? Bo'ldi, 85 ming so'mdan. Oshu yonidagilar ham chiroyli ko'rinib turibdi og'a. Bu ejmi? Avo. Bu ejimiz Og'abek 85 ming so'm edi bu. Avo. 80 mingdan ham berdik endi to'g'risidan. Mhm. Hozir dik 60 ming so'mdan beraman. 60 ming so'm. 60 ming so'mdan. Haytekni Shuni, yana ishini shuni ovuna Ishini. ovuna. Buni beraman 60 ming so'mdan. Imran beraman 60 ming. Yo, buni endi hazillashdingiz. Bular nechunligini aytaymi buni? Zichku bu. Bizich bo'laversin. Bularni rulonda oxiri qonunni arzon beramiz. Ha, 60 ming so'm. 60 ming so'm. Ha. Mana Razmeri to'g'ri kelsa berib beraveramiz. 50 dan berib bering. Yo'q, 50 berib bo'lmaydi. 55 ha. Yo'q. 55. Hay, 60 ming so'm zo'r baho bu. Og'abek qalin bu qaytdik. Yo'l puli qaytib berasizmi? Endi dastlab Общий kelish, yo'q, общий kelishasiz-ku. Oxir masalan bir Ha, 10 million bu bo'lsa, 5 million bo'lsa, Ava. Ustida yo'l Ustida puli. qaytib beraman baribir. Choy puli, yo'l Choy puli. puli, non puli hammasi. Ketdi. Bu nima bo'ldi? Bular Klassik ipaklarimizni qaytik, klassik klassik. qaytik. Ava. Bu Bu metrajlarni Og'abek komplekti bor bularni. Göstermisizmi yoyib? Ava, ko'rsatamiz. Bu Bu yangi qo'yib berdik og'ay buni. Вообще multi ko'p ketdi-ku bu. 65 ming so'm, Real 50% skidga. Bog' undan ang. Ava, yine uka 3'liki turibdi, aramda 2,5'liki, Ha. hamma razmeri bor, 3,5'lik razmerlar bor, 4'liki. Bu tarafimiz yine 3,5'lik razmerlarimiz. Bu nima bo'ldi og'ay? Yine. Necha so'm qo'yamiz ekan shuni? Bu kalın bu lekin bu. Ava. Bu 90 ming so'm edi Og'abek. Aha. Ikkingi 30% gösteramiz zishligini. skidga sana 70 ming so'mdan qo'yib Buni vorsi bir xil ekan, lekin zishligi zo'r ekan Zichligi buni. zo'r buni. Necha so'm berasizmi? 70 ming so'mdan beramiz. 70. 70 ming so'mdan. Tepadaysan ham shu bahodan giramiz. Ipak narxini qo'yib bering. Qo'yib bilasiz, men bilaman, qo'yib bilasiz. Bo'ldi, bor sani gaping. 65. 65 ming so'm. Botir aka dangal aqay. Yana 65. Qaysi birisi? Bu 65 ming so'm. Bo'lmas. Yo'q, bu Bu boshqa. boshqa. Bu boshqa. Xo'p, birinchisi, ikkinchisi ang. Havo, Ay, birinchisi, ikkinchisi. Bu ipak o'xshaydi bu. İpek bu. Bu ipak emas. Bu Bu ipak. ipek. Havo. Obunachilar lekin ustida ham lekin uyni ochib turadi dalon. Sen zo'r vaj. 65 ming so'mdan ketdik sen. Og'a qirqish, dostavka endi. Hem möcü içinde bize de Ağabey lişni pul soralmaydı. Masalan uzoqroq 4 yil Beruniy tarafdan chiqib oladi. 3 milyondan o'tsa bo dedim-ku. Bo. Libo yere xudo Mhm. xohlasa bo. Har safar yoyib berasiz, imber tarafdagilar qolib ketadi dedilar-a. Botir aka inshalloh ham bir ko'rsatadi. Shularni arzon berib bering, qo'yasiz malani. Bo'ldi. Bayram bo'shating do'konni. Sen bunu mı tamam karat dur. Ha, İşinden beyanını ketdi. sana tek 100 ming so'mdan qo'yib beraman. Qo'lisdan keladi. 90 dan qo'yib 100 bering. ming so'mdan qo'yib 90. beraman. Yo'q, yo'q. 95. Sen banaga endi sen. Yo'q, Buni matiniga qalinligini ko'r mana bu ipak. berib bilasiz. Bayram, Qalin emas, zo'ri. bayramda foyda ko'rmang. 95. Yo'q, 95 emas. 100 ming so'm tekiz Og'abek. Ha, 95. Obunachilar uchun. Naqd sanashasi qiyin, mana remont etib olibdi. Ha, 95. Mazra, boshqalarni videolarida ko'rsang ham bu g'alla qimmat g'alla bular. 100 ming Qimmat so'mdan g'alla qo'yib Og'abek, sen aytganing uchun. Meni sen ekan 100 dan qo'ydik ha. Ha, 100 ming so'mdan qo'yib beraman. Men Al shu yerdan 200 ming so'mdan aytib o'tdilar. Bo'rtman amang. Buni ham qo'yib beraman bor 100 ming so'mdan. Yo'q, pul qaytib berasiz. Shundan buyanini 100 ming so'mdan beraman. 100 ming so'mdan tutgan gilamlar. Ishimdan Ha, bu narsa lekin kvadrati sal Kvadrati 100 ming so'm. Donasida bo'laman. 3'e 5'lik hali olsangizlar 15 kvadrat bo'ladi, 1,5 million so'm bo'ladi. Voy voy, 3'e 5,5 bo'lsa 1 million 650 ming so'm Buni bo'ladi. ham yumshoqqina. Kvadrati 100 ming so'm. Ipakni zo'rlari bular Og'abek. Gulyapkan zo'njiqlarni o'xshaydi ekan. Gulyapga ko'rib o'tiribsiz, bir like bosmang, kommentariy kutaman. Xo'p, yaxshi. Yana tikan giriklar bog'a. Og'abek, endi bularni hozir holi yoyib ko'rsataman desam bu yerda 100 xildan ziyod assortiment bor ha. Ava. Shuning uchun bu kalın sifatlarimizni işi duruşuna ko'rsatamizda Hava. o'rtacha variantlarni yoyib ko'rsatamiz. Yoyamizmi? Yengillarni havo. Dangal, dangal. Og'a, Dangal havo. Oshvaji isyon qilib obunachilarimiz ishi tutgani palon so'mda berasiz. Havo. Oshna E sen bunda aytaman, qara. Ha. Ishi devordan Ava. tap ish yeridan qo'yib beraman, ey bor nima bo'lsa shu Qani bo'lsin. ketdi. Bir Ha. jillatib qo'yib beraman, Qani, qara. qani. Lekin bu yerda prostoy g'olini o'zi yo'q. Bu ipak ko'rinib turibdi. Ko'rinib turibmisan? Ava, ipak sizni eng zo'rlaridan. Prostoy g'olini o'zi yo'q. Yo'q, ko'rinib turibdi. Nechun desam, Og'abek. qancha zo'rini qo'yibsiz. Saylagan 155 ming so'm. Ana. Ag'a, sizlar 5 yarashmaydi-ku. Plus minus ma qara. Sizlar Buni besh ichida yarashmaydi. imog'alar qara endi. Bu kalın usha buni usha. Obunachilar. Obunachilar buni ko'ring, buni zichvash bu. Orasachmaydi buni. Ag'a, sizlar 5 yarashmaydi. 155 Bari ming 5 so'm. yarashmaydi sizlar. Olib tashlang. Bo'ldi bor 150 ming so'm. Tutgani 150 ming Tutgani so'm. 150 ming so'm shu yerda. Bosh oxiri. Nerecha aytmayincha? Boshidan ko'rsatib, boshlashini aytib mana. Oy, ushalan ham 150 dan. Shular ham 150 ming so'mdan beraman. Ushalan adashda o'xshaydi. Yo'q, beraman shuni ham 150 ming so'mdan. Buni ham 150 dan berasizmi? Buni ham beraman 150 mingdan ipak. Ertang lekin qarang lekin ag'a. Og'abek ishini Do'palashma bo'lmasin. Men avvalgi videolarimdan ham aytganman, hozir ham aytaman. Shu gaplarimiz skrinshot etsizlar, do'kon o'zgarmaydi, ishi durustda turadi. Avo, Gul. Nechun endi bu yandan olib sotib beramiz uni. Bu obrazis bular. Ya ko'rsatib imboji olmaymiz. ko'rsangiz, ey operator imon qarang, ey imboji ko'rsin zishlikini. Bu eng qalini, zo'ri qololani. 150 dan beraman. 150 ming so'mdan berib beraman. Ketadi, ketadi. Bir dona, ikki dona. Endi- Ey razmer so'ydi aytmancha. Masalan, shu Razmer to'g'ri buni. Uchga Ular besh- razmer topib beraman. 4 6 bormi? Bor 4 6. Hozir tepada 4 8 bormi? 4 8 ham bor. Boy, ha, Bor. bo'ldi, gap bo'sh. Razmerdan problema yo'q. Endi og'a yoyib beraylik. Og'abek, endi bir yerga qaytib ketdi buni, jo'ra. Hay, Bu hay. mozalayni eshit buni. Ha? Obunachilaring uchun 5 yillik uchun bu kuri 50%, 30% skidka bo'lgani bilan ichida podarkasan bor buni. Ne qo'ysan say? Hav. Shuncha tushirib olibman, chakishlarni yanam bormi yog'i? Hav sen oxirini eshit buni. Aha. Hurmatli obunachilar, eshitinglar shu yerini. Xudo xolasa, g'olilarni 4 millionlik xarajat etsangizlar, 4 million so'mlik 2ga 3 ga olib beramiz. Ina. 2ga 3 ga olib beramiz. Bu aksiyadan milliondan chegirmadan tashqari. Chegirmadan tashqari 4 million so'mdan o'tadi. Ishi g'olini qo'lga kiritadi bo'g'ani. 2 3lik 2ga 3lik. ketadi-ku, ang. Yana ishi. Чистый 2 Bepul beramiz, ha? Ina. Mana bu o'yin bilan deng. Bu svetini xolani saylab beradilar-ku, ang. Xolasa oq svetidan beraman. Oqini beraverasiz. Oqidan beraman. Ketadi. Xolasa bordoy svet, bordoy Ko'proq savdo oson ish bo'ladi. Endi qarab tur, eshit. Aha. Xudo xolasa 4 millionga qo'ydik-ku buni. Ava 4 million qo'ydik. Bu obunachilar bonus sifatida bu. Narx o'zgarmaydi, to'g'rimi? Bu vaj 2,5 3,5 gilam bo'ladi. Oh. Oh. Buni Og'abek Shunchakisi buni. 6 millionni o'tsa beraman. 6 million demang, 5 bering. 6 millionlik savdo etsin. Ha. 6 millionlik Bepul. yana ulli 2,5 3,5 razmer. Ay bir spalni xonani beklaydi hozir. Buni brendni beklaydi. Dim chiroyli o'tib turadi obunachilar. 6 millionni o'tsa beraman. Shu yer to'g'ri gamin qoldidan buni. Shu yer bir yarim qarishdan qirqib berib bilasizmi shu yerlarni? Kasamizdan чистый заводской oyoqlikni ko'chirib mana taxlab beramiz. Taxlab berasiz. Aa. Qarang, Botirbek aka, masalan, podarka kerak nima? Ma o'rnina boqang, o'zimni gilamimdan yana qo'shib pulini minus aytib bering desa. Bor o'nni Berasizmi? Bor. 6 millionlik, hang? Ava, ishi g'oli masalan 500 ming so'm bo'ladigan bo'lsa, 500 ming so'm minus etamizdan, masalan, qaysi g'olini Ava. ola turgan bo'lsa endi. Ava. 300 ming so'm, 300 ming so'mmi? Olib tashlaymiz pulni. Shuni minus etamizdan 10 millionlikini olib berasiz. 10 millionlik 10 million. Maydalashmang. dum yomonlik qo'yamiz. Maydalashmang. Shu Dum yomonlik. Ma o'xshaydi emas, o'zingiz o'xshaydi ondan Ava. birini qo'shing og'a. 10 million dum Ava. yomonlik qo'yaman. Qani ketdi. To'g'ri ish yerdan olib beraman. Qani. Uzmang kadrni, ustunda tuting. Havo. O, O'zim yoyib beraman. Uchinchi bog'a 3 5. Omadi kelganingni getdingda ichida necha bo'lsa. So'z olmang. Havo. Olti 3'e 5 bo'lsam baxti, 3'e 4 bo'lsam baxti, 3'e 4,5 bo'lsam baxti. 3'e 5 o'xshab turibdi-da shu. Bizlar ham o'zi 6 o'pmisang. 3'e 5 bu. 3'e 4 ekan bu Ag'abek. 3'e 4 mi? 3'e 4 lik. Ay, adashmasam da 3'e 4. Endi operator kalınlığını gözeteyim. Yine. Bu 10 millionlik avang. Bu 10 milyonluk чистый sak firma bo'ladi. Yine. Bepul sochoqli sifatli gilam bo'ladi. Ang. 10 milyonni o'tgana podarka bu. Ichida bepul beramiz bu gilamni. Şimdi mesela 10 milyon 100 ming so'm bar 10 milyon so'm bo'ldi savdosi. Beraman ishg'olni. Men onlayn ya bo'lmasa uydan chiqmay turib ham savdo qilib berib bilamanmi? Polni. Uyga borgandan keyin pulni berib beraman. Lekin bizlara baribir zalog tashlashi kerak. Ne uchun deganda ko'p odam mesela Ishonch uchun. uyina borgandan keyin ishonch bo'lmaydi-da. Masalan, mashinada yeramiz uni Ava. borib qaytib kelib mehnat etamiz, bu yerda kesamiz metraji bo'lsa. Ava. Shuning uchun zalog tashlaydi, qolganini uyina borgandan keyin berib beradi. Bo'ldi, tamom. Og'abek, esa xudo xolasa hozir чистый 50% da bo'lgan gilamlarni o'zini yoyib ko'rsatamiz. Bir yandan yoyib boshlayveramiz yine. Razmer bormi deb so'raydilar bu 50% Bu og'a. Og'abek razmer ina дорожка lardan do'ngba bularni. Aha. Hech muammo yo'q razmerdan xudo xolasa. Buni qalinligini ham ko'rsang bo'ladi, уже gulini ham ko'rsang bo'ladi, diniq. Zinchlik ham yomon emas Zishlik ekan. ham qalin va. Og'a, buni 50% dedikdan narxi necha so'm? Narxini yine aytamiz buni. Dangal. Og'abek, Ha. buni o'zi 80 ming ham sotganmiz, 75 ming ham sotganmiz, 90 ming ham sotganmiz. Aha. Hozirgi kunda 49 ming so'mga qo'yib beraman. 49 dan. 49 ming so'mdan. Ertaga ham topib Metraji, bilamiz og'a. g'olisi farqi yo'q. Oxirida ham gap yo'q. Yo'q, xohlasang dapani birozi baribir oxirida obzor etamiz. Ava. Bizada dapada turadi, sklad ikkinchi etajimiz bo'ladi. Botirga yana bir narsani so'raydilar. Buni sveti bormi? Boyina, yoyatirlar. Ha, bu boshqa vaj emas, shundan. Точно shu vajni Aha. moviy svet berilgan varianti bu. Moviyni ham Yine. ko'p so'raydilar. Yine vaj. Voy voy voy, dinib keldi-ku bang. G'olini Mo ko'rdingmi? eng yaqin yeri Yoyilishini? bor og'a, eng yaqin yeri hozirgi gilam bilan sochaki. Sochaklar Minnat yopmaydi, dangina lipirdab yotmaydi. Hava. Kalta Biz fason sparing- eranskiy stilda chiqqan sochaklar. Sochaklarni qana diniq turadi-da. Yo, ele lipirdab yotmaydi-da. Nimaga? Ham g'olini уже yoyilgan vaqtni ko'rsang bo'ladi. Bular чистый original vaj, ya'ni 49 ming deb bu простой vaj emas. Tep-tekis overlockini turishini ko'rdingmi? Tekis Ko'p turadi. g'olalar endi to'lanib yotadi, unni g'oli emas. Kilaysiz, bo'sh, Bundan ham shu Yuk 3 millionga yaqin chiqib 3 million odam bo'lsalar, dastavka tekin. Dastavka tekin. Yetdi. Ajoyib. Aha. Endi bir zo'rlarni o'tamiz, ang. Endi xudo xolasa zo'rni o'tamiz. Qani ketdi. Og'abek, bu shu vajimizni ko'rsang hozir dim zo'r vaj, богатый vaj. Bu vajimiz to'g'risi 80 ming, 90 mingdan ham sotdik bularni. Aha. Halo hozirgi vaqtda mana Og'abek sen obunachilaring uchun 60 ming so'mdan qo'yib beraman. 60 ming? 60 ming so'mdan qo'yib beraman Endi g'olini. ha, bu ham Bu boshqa aytgan ustan ekan, ha. Ava. Sochding ekan. Yine. Bu boshqa vaj уже. Endi kimadir bu yoqqa. Hava, endi masalan hozir buni yangi aytding-ku o'zing. Ava. Buni og'a vorsi bir xil ekan, zishlikini farqi bor ekan dedi. Ha. Sen shuni farqına bormading hozir. Yo'q, ay, farq Hava, bormi? hava, ustida уже 2 ham 3,5 5 ishini. Uch yarim Sana besh. terazaga qo'yib bersam, bu og'ir keladi уже. Ha, farqi bor baribir. Zish oxiri, Ha, zish bo'ldi, to'qigandan bo'ldi. keyin. Endi sizlar bilasizlar. Endi Endi imunniy vajda, parlament svetdagi vajda bo'ladi. Bu vajni ko'rasan. Buni narxi necha so'm? Buni ham ishi tiyinday bahosida qo'yib beraman. 65 ming so'mdan qo'yib beraman. 65? Hava. 65 ming so'mmi? 65 ming so'mdan kvadrat metri. Ha. Bularni masalan ichida yangi buni guli noni diniqroq choy ham chiqar o'zi ekan, ichida. Guli diniqroq chiqadi ekan bu. Axir уже zishlashgan sayin g'oli guli diniq ko'rinadi, na Og'abek? Pechati diniq. Shuni hisobina bu g'oli zich ko'ringandan keyin gul ham diniqlashadi. Gap bo'lishi mumkin. Bu vajdan ham xudo xolasa 65 ming so'mdan xarid etib, yangi bonuslari bor bularni. 4 milliondan o'tsa 2 ishlik, 6 milliondan o'tsa 2,5 3,5, 10 milliondan o'tsa уже 3 4 g'olib beriladi. Zo'ridan 3 4 dan. Zo'rindan. Gap bo'lishi mumkin. G'olilarni 2 ishlikdan ham zo'rindan beramiz. Razmer bormi bunaqa? Razmer bor, razmerdan muammo yo'q, aytdim-ku. Bor, hang. Masalan, 4 8, 4 7,5 degan razmer ham bor Aha. bizda. Qani, yayin qani? Razmerdan muammo yo'q. Bu vajimiz shu vajni oq berilgan varianti. Oq berilgan, hang. Oq ova. 65. 65 ming so'mdan. Byudjetnilar, obunachilar kesib turibdi byudjetni 65 ming so'mdan. O'zi Og'abek bularni 80 mingdan ham sotamiz bularni. 90 mingdan ham, Ha. 75 mingdan ham sotamiz. Shuning uchun 5 do'konimiz ochilganlar 5 yil bo'lgani uchun seni shuning uchun chaqirdim. İyi, Botir Og'abek aka. bir bo'lsa bir aksiya bo'lsin bir zo'rindan deb. Shuncha aksiyalarni ochib turibmiz, aytib turibmiz, qachongacha amal qilishini aytmay turibmiz-ku. Bu lekin ko'p qo'yib bo'lmaydi. Чистый bir hafta 7 kun qo'yib beramiz Og'abek. 7 kun emas. Ne shunda endi 10 kun. holimiz yetmay qoladi. Avvalgi safar ko'p cho'zib berdikdan holilarimiz netib qoldi-da, yetmay qoldi-da. Keyin oxiridagi odamlar bizdan xafa bo'ldi-da. Ne shu reklama qo'yasizlar. Shuning uchun 7 kuna yetadi holimiz. 20 aprelgacha qo'yib bering. Bugun nechasi? Bugun 8-i bugun. 8-i bugun. Ava. 9 20 bo'ldi og'a, 12 kun. Законный 20-sinacha 8 bo'ldi og'a. 10 kun ekan, ha, 10 10 12 kun. Bo'ldi, 20 aprel oldin yaxshi. 7 tane 20 aprelgacha obunachilar ko'rib turganlaringiz 50%gacha chegirma. 50 foizdan chegirma, xudo Og'a, xohlasa. shu metrajdan ham yomon qo'shirib turibdi. Bu ayniqsa endi цвет ingiz yangilik. Bularni g'olilarini yoyamiz hozir. Metrajni ham ko'rsatamizmi ya? Voydatdan yeri bo'lib turibdi, to'g'risini aytavering. Bu цвет Dunyo ekan. mamaj bular. Bu parlament emas. Parlament emas bular. Gök emas. Gök bundan yoldirolmaydi. Ana. Yo gökmi yo? Balki men adashib turaman, odam, lekin цвет i dim zo'r ekan. Ena. Yoldirashini qarang, obunachilar. Вообще boshqa narsa-ku. Og'a, Dahshat narxi- turadi. Narxi nechikmi? Narxi dim Narxi ham gök emasmi? zo'r. Arzon g'oyatda qo'yib beraman, Og'abek. Честно. Biz 150 ming so'm edi holi. Avo. 105 ming so'mga qo'yib beraman sen uchun. Siz har doim qiling, 5 yarashmaydi, takiz bo'ldi. Bo'ldi, 100 ming so'mdan qo'yib beraman. 100 dan ketdang. Bonusi bor. Sochakli, kojali g'olilari bor buni. Og'a, bir zo'rlarni o'taylik buni. Yine geldik ipekni Qani zo'rlarini. ketdimi? Qani Og'abek, ketdi. bu yajni ko'r endi. Ha, bu aksiyadan foydalanib qolaman, zo'rini olaman deb o'tirganlar Yine. bor ha, og'a. Ipak. İpek vajimiz. Og'abek, avvalgi videolarda 115, 110 ham qo'ydik bu g'olilarni. 100 ming so'm. Hozirgi vaqtda 85 ming so'mdan qo'yib beraman. 85? 85 ming so'm. Ipaknimi? Ipakni 85 ming so'mdan qo'yib beraman. Yoldirab tur, shuna qarang. Vajni ko'rdingmi? Imbelar oltin. Iji, mo bu vaj sifatan bir dum boshqa vaj bu. Dum prostoy vaj Ha, emas. ko'jali ekan bu, Ko'jali bu. Ha, ko'jasini qarang. Ha, yine ko'jali. Ha, bo'ldi. Ha. Уже yine belar ham oltin цвет yuriladi. Ko'ja nima kerak deydilar, ko'pincha laminat polda turganda doy ketmas. Havo shu vaj doydimaslik uchun tutib turadi bu. Zo'r. Razmer bormi, og'a? Razmer bor, problema yo'q razmerda. Endi Katta. ipaklarni yine zo'rina geldik, bagatisine. Qani bir Qalınına go'shtlar. geldik ipakni. Bormi? Qani? Ko'raylik. Eng zo'ri Og'abek ipakni. Eng zo'ri? Havo. Zo'rida. Zo'rlardan Evet. birisi. Zo'rimi realni? Yine endi o'zing usha qani? Bu og'a, endi bu o'yinchoqlar bo'ladi, teddi o'yinchoqlar. Dum. Endi qarang, Dum endi yaxshi. Mamık, mamık. Ha, momik. Imberi momik, imberi ipak ekan. Ha. Havo. Bu nasibasidan hamma, nasibasidan. Yine Og'abek, bu vajlarimizdan toza geldi. Bular Ha. 180, 190, 200 dan ham satdik to'g'risi, Og'abek. Chesondan berasizmi? Arzonroq ayting endi. Bayram, Mana bu- bayram dedingiz, bayram o'xshasin, og'a. Bayram atamiz, 145 ming so'mdan qo'yib beraman. Endi 5 3 uni yarashmaydi, og'a. Olib tashlang Endi 5 3 dan. Sen ham shu 5 ming so'm qaytarishing. O, yo'q, men Bo'ldi, 140 ming so'mdan. 135 ating deb ekanmiz. 140 mingdan. Ha. 135. 140 ming so'mdan qo'yib beraman 43 obunachilarim доставка. uchun. 43 tikish hamma o'zi ichida. Endi bir yarmini oladigan Endi Og'abek, buni quruq o'zi emas, buni metrajlar ham bor buni yine. Ha, metraj, ha? Ava, Ey, ko'pincha masalan, 40 san, ya gul o'zgarib ketadilar-ku, ha? Ava, shuning uchun yine metrajlarni ham oldirdik bularni. Yine bu narsa. Tayyor. Komplekt hamma o'zi bor. Koridora. 80'dan 2,5 dan komplekt дорожка lari bor. Bu g'olilari. G'olilarning ham hamma razmeri bor. Endi gilamini 40 ham o'tirmaydi lan. Havo. Ey, yomon zo'r. Masalan, Zavodlara pesine rahmat. masalan baland bo'lgan bundan tashlab, pesine koridoridan 1,5 dan tashlaydi. Dimaji. G'oli kesilmaydi. Hammasi bir xil bo'lib chiqadi. Addin rahmat zavoddagilara. Zo'r Avo, chiqarib turibdi. Gulini buzmaydilar ha shunda. O'yinda ham chiroyli bo'lib turadi. Endi ishi vajimizni yine bu boshqacha gulli, Og'abek. Shu vajdanmi shu? Shu vaj shu. Necha so'm berasiz buni? 145 da. 140 ming so'm. Ha, 140. 140 ga qo'ydik, Og'abek. 140 ga qo'ydik. Yine 140 ming so'mdan qalin ipaklarimiz. Siyo ranglari boshqacha Zo'r. ekan, ha, siyo ranglar qarang. Gulni durishina qarab o'zi Zaman чисто Eron sifatida, Eron dizaynda chiqilgan vaj bular. Oboyni ham ochiqindan qilib beradilar, listorani ilib beradilar, Avo. bir dona gilam tashlab beradilar, вообще o'zi bir ozgina pul bilan uy yashnab ketadi. Точный. Bir necha shu bir gilam o'zi taxminan necha so'm oralig'ida chiqadi endi. Botir aka, shu bir ozgina qisqacha hisob kitob yasak, qarang. 2 million 325 ming so'm bo'ladi o'xshaydi. 100 nechadan girdik shunda? 140 ming so'mdan. 140 ming. 3,5 razmer, 17,5 kvadrat. 140 ming so'mdan necha so'm? 17,5 kvadrat. 17 5. 2 million 450 ming so'm edi. 50 so'mini aytib o'tirmaysiz. Hava. 50 so'mini Endi plus minus ber Hava, bo'ladi yo'l puli ku. nasi. Qayting deydi. Hava. Qaytib beramiz uni bari. Ketdi. Yoyang. Inavach. O. Bu boshqacharoq qo'ying. Inavach. Hamma ochiq цвет ga уже o'tib boshladi o'xshaydi, hang. Ha, уже Og'abek yanında gitti işinni vajda. Bordoy Içinde endi bu ipekler bordoy цвет lar ham bor. Hozir Bormi? yoyiladi. Hammasi bir yondan yoyamiz. Bu Og'abek, bu vajlarimiz xudo xolasa ipek bo'g'oni bilan bular mo'yishidan bular. Hozir doğru işi bulashgan yerini булажный bilan sirib beradi, top toza bo'ladi. Ko'rpacha kerakmidi? Ko'rpacha kerakmidi? Yani obunachilar o'tirishar ekan, o'tiraverasizlar ishlab kelib. Yoydirasizdan. Obunachilarimiz ham ishlab yoyib berasizmi? Abi gelse liboy adamı hizmet edemiz yoyib. Endi bundan Erinimiz oldingi bize. Bundan oldin obunachi aksiyalarda kelgan obunachilarimiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Necha ko'ngildagi narxda berdilarmi? Albatta kommentariyada kutamiz. Ha. Bir laykni bosib bering. Yine Ağabey. Yine заказной. Kızıl levejlerimiz. Заказной. Yine veç. Oh. Razmeri necha bo'ladi? 3,5 5 bu hozirgi razmeri. Ava. Ходовой razmer, hamma razmeri bor. Aha. Чистый sak firma, sachakli ko'jali bo'ladi ina. Zo'r. Qalin zo'ri bo'ladi, g'alini. Aha. Bu vajimizni Tushiradi. Og'abek, Ha. ina 100 ming so'mdan qo'ydik-ku. Ha. Shu vajimizni bordoy sveti. Qizil Ha, sveti. Свет разница. Hava. Voy, tamam ham noqibda uni блестящий четкий roq ko'rinib turibdi. Ava. O'shang. Shu vaj shu. Ha. Shu vajni bordoy sveti. Endi shu vajimizni g'olisini ayadi ina. Ha, синий. Shu vajimizni g'olisini ayadi. 100 dan bilan 2 yandan 2 yil tovlanadan xiyli bo'ladi, Og'abek. 100 dan ketdi ina bunisi. Naxi akrilovый bo'ladi чистый. Og'a, bu go'k boshqacharoq go'k hang bu. Uning bir Toza chiroyli svet bo'ladi, блестящий Og'abek. Zo'r hang. Hava. Sezib turibmiz bir parlament ham. Tund ko'k emas-da. Qarang, mana kamerani berib turganda bu narsa emakanglar. Bu yon tarafi темный roq-ku. Qarang, bu yon o'tamiz, qarang, emakan. Ko'raysizlarmi? Endi bu yon ham темный lashib ketdi, ko'raysizmi? Hozir men orani o'tadigan bo'lsam, oran ochiladi bitta. 4 tarafdan 4 xil Ena. svet Ko'raysizmi? beradi, rang Bu yon beradi. ochildi bu narsa, ko'rdingizmi? Ena. Ey, nima jabling, gap bo'lishi mumkin emas. Narx 100 mingdan mag'a? 100 ming so'mdan qo'yib beramiz. Sachakli 3.6, ko'jali. 3.7, 3.8, 3.6. Hamma razmeri bor. Razmer bormi? Bor. Masalan, zal joylar hozir katta zallar ham bor. 4 8 bor. 4 8 bor. Sifatına garantiya. 7,5 sifatına garantiya. Yuvib siqib Чистый sak tekshiradi. firma kojali sachakli. Bir stop ber. Bordoy, bordoy dedik ekan. Bordoy, bordoy deding. Ina bordoyni o'zim zo'r bahoda qo'yib beraman buni. Og'abek. Maydagul. Qani? Maydagul. Bahosini Og'a, 75 ming so'mga qo'yib beraman sen uchun. 75. 75 ming so'mdan hali Samarqand tuyul bu dunyoda topilmaydigan g'olibi. Ye, dunyodan bermang. Al ko'jali sachakli qalinligini ko'zating operator ina. Dunyo 75 ming so'mdan. 75 dan. Ha, dunyoda topilmaydi. Ha, garantiya. Og'a. 75 ming so'mdan. Dunyodan Серьезный sachakli ko'jali. Ha? 75 dan ko'jali sachakli. 75 ming so'mdan sachakli ko'jali. Razmer bor. Razmer bor. Voy, Bu vajimiz уже boshqa vajina. o'zgardi. Bu qalin mojina. Yo, nox ham boshqacha buni. Nah ham boshqa, уже Nah ham qalinlik ham boshqa. sifat ham boshqadan bunda. Ha. Og'abek, bu g'ollarimiz 150 ming so'mdan sotilgan, hozirgi kunda 125 ming so'mdan qo'yib beraman. Qo'ying ag'a, aksiya o'xshamadi, tushiring. 25 ming so'm oddiy ko'chadan kelgan obunachimiz ham bir klient ham tushiradi uni ag'a. Bo'ldi, 120 ming so'mdan qo'yib beraman. 110, 110, Yo'q, 120 ming so'm. 15. Bo'ldi, sen uchun 115 ming so'm. Mana shunday tushirib bersak bo'ladi. Yine 115. qalın g'ollarımıza o'tamiz. Endi bular уже qalındım. Bularni необычный vaj, ko'rdingmi? Ko'rib sarilish ham boshqacha Ha, bo'ldi. уже yoyilishidan bilasan g'olini ichlikini. Bularni yoygan vaqting to'g'ri o'zini o'zi yoyilib turadigan g'oli bular. Döşəməni deydi, Ağabek deydi. Boshqa Gördün mü? Ene. Ene. Vajni borishına qara. Lakka baliq demak. Ağabek, bu g'ollarimiz 180 ming so'm edi. Aha. Hozirgi kunda 140 ming so'mdan qo'yib beraman. 140. 140 ming so'm. Ine. Qani? Qalinligini ko'rsating. И sifatini ko'rsating. Yon bor. Kiyim yuvganni yuvib siqib to'shib mana. Yumshoq qo'yjang. Yumshoq vaj, kila Qattiq. yo'q bo'ladi уже ine. Dumay. Orqasi ham tep tekis do'qilgan. Necha so'm beraman dedingiz? 140 ming so'mdan qo'yib beraman. Yana bitta tushing. Tushing, tushing, Bu bartaraf o'zi to'g'ri zo'r keladi, men bilaman. 50%, 30% Yo'q, degan to'g'ri чистый keladi. 30% Botir to'g'ri aka, yo'q, yo'q, kelibdi uni- qalin vajda. Gilama qaranda siz dedim qattilashib ketdingiz. Tushing, Botir aka. Tushing, tushing. Bo'ldi, 135 ming so'm anasi. 130. 135 ming so'm 130 Og'abek, Botir yo'q, aka. 130 bo'lmaydi. 135 ming so'm. Dim qalin vajaqi bu uka. Zo'ri bang. Havo eng zo'ri bu g'olini. Yaxshi, inandim. Bunda shunga. qizilimiz bor yana. Bu Inandim. qizilimizdan mana hozir dim yomon zo'r baho qo'yib beraman Og'abek. Bu vajlarimiz Voy, xudoyi voy. razmer. Buni Bu ya- zishlikini ko'rdingmi? To'xtang, to'xtang. Av 220 ming so'm deydi ekan uyda. Uyda shundan so'ng metraj. Top o'zi shu va shu. 220likni g'olisi shu. Buni biklab bo'lmasa kerakmi? Buni hech aytib bo'lmaydimi Og'abek? Bu qalin-ku bu. Eng zo'ri g'olini. Buni yana ko'pincha ustini nasi bo'ladi-ku tovar. Turkman pechat ko'pincha yana Shodni bo'yida bir joy reklama tuyan. Oshma o'xshaydi ekan bu. Turkman pechatni sifatini. Eronskiy dizaynda chiqqan bular. Hammasi. Ava. Bizada g'oli dunyo bo'yicha Eron birinchi o'rinda turadi. Okay. Dunyo bo'yicha birinchi o'rinda turadi. Ha, necha so'm? To'xtang, to'xtang, narxini aytmadik. Buni narximi? Avo, dangal. Buni narxini Og'abek O'zi 200 mingdan ham sotganman, 180 mingdan ham, 220 mingdan ham. Avo. Hozirgi vaqtda 160 ming so'mdan shu metrajni bahosida qo'yib beraman. 160 ming so'm. 150. 150 dan. Narx. Var senin. Ketdi, 150. 150 ming so'm. Zo'ri. Yay mana 150 mingdan qo'yaman. Bugun 200 mingdan gilam qo'ymaymiz asaba. 200 mingdan o'zi 200 minglik gilam yo'q hali bu yerda. 200 mingdan qo'yamiz. Aytdim-ku 50% O'zi skidka bilan 250 lik gilamlarni 150 ga tushiramiz. 150 ming so'm. Avo, ketdi. Buni o'yda og'a. Sen endi qarab tur, seni shu gaping uchun bir g'oli yoyaman qarab. O, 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 hay, hay. Yana. Hay, hay. 150 ga tushsa tushsin bu sinsa sinsin bu g'oli. Tushachasiz, tushachasiz. Ma. Nima bu? Ipak? O, g'irt ipak. Tushachasiz buni. 150 ming so'm tushiraman sen uchun. 150 ming so'm? 150 ming so'm. Ipaknimi? Ipakni 150 ming so'm tushiraman. Кожа li, sachaqli. Кожа li, sachaqli. Zo'ri. Eng zo'ri g'olani. Og'a, bormi bunda? Ha, garantiya avvajdan 2 xil guli bor. Ey, dushman qarang buni yonib, ey. Yegandan keyin yo'q edi, kamada degan gap bo'lmaydi bizada. Bu emberlar Любой размер ni topib beraman. Eni 5 metr odam bor bu g'olni. Ko'pchilik so'radi, og'a. 5 6, 5 7 размер lar ham bor. Ey, Botirbek aka, sizdan ham so'rayman, qarang, imbir oq bo'ladi-ku. Hava. Chang cho'p bo'ladi deb shunday seri seridan topib bering deb so'rab kelamlar. Точно. Yine şunu şu shuni oldirdik-ku. Bu Deyman toza ben. 2025 уже bola. Yo'q, ay. Ha, 2025. Yanından ko'rsating, operator. Necha? Yanından уже boshqa vaj, aryandan boshqa vaj. Tavlanadan xili ikki yandan. Ha, buni dizayni ham Ikki bor yil hali, ang. Buni dizayni bor buni. Ha, dizayni bor, boshqacharoq deyapti. Boshqacha gullisi bor. Aha, tushunarli. Bu vajlarimiz 5 metrlik ham bor yeni. Uyini 5 metr. 5'e 7 degan размер ham bor. O'sha 5'e 8 bor, 5'e 7 yarim. Dolon ham ketadi deysiz. Полный любой yerga ketadi. 4,5 ham bor yeni. Hamma размер topiladi. Hozirgi plano joylar uchun menimcha qizil kitobga kirdi hozir 5 metrlik yeni. Havo 5 Kamdan metrlik dim ko'p hozir. Gap Ham bo'ldi. ne standart размер bo'lgandan keyin topilish qiyin bo'ladi. Bizlar shuning uchun oldirib ko'pmiz. Og'abek, endi bu vajlarimizga qarasan. Bu nima bu? Bu vajni ko'r. Qalinligini ko'r buni boshda. Yomon tushdi-ku. Hurmatli obunachilar, yaxshilab ko'rib o'tiringlar. Bu videoni oxirina qo'yib qo'ygan sababi bularni dim bomba tashman. Boshqa. Чистый yarı yarı bo'ladi. 50-50. 50-50 emas. 100% arzon desa ham bo'ladi mana. Yo'q, ay. Ne uchun deganda, o'zi obunachilarimiz ko'rib o'tirgan bo'lsa, shu g'ollarni masalan 140, 160, 170, eng shu o'lgani shu 140 dan ham sotganmiz buni. Bunimi? Havo. Hozir sana, Og'abek, endi buni qalinligini ko'rding buni? Men buni hali 200 dan ziyod aytasmikan deb turaman. Chizam aytacaksın. 100 ming so'mdan beraman. 95 dan bering. Hali 100 bo'lma. ming so'm, Hali bo'lma, Botirbek 95. aka. Sen 95'te Hali bo'lmagan, başka bo'lmagan, qalınlar 95'i. Bering 95. Sen işi qalını 100 ming so'm desam ham Yo'q, bu 95. adam oladi bu yerda. Bering 95 dan. Yo'q, 95 Hali bo'lmagan, to'g'ri. bering. Yo'q, 95 to'g'ri. Botirbek aka, bersangiz endi qo'ying. 100 ming so'mdan qiynalma olaversinlar 100 mingdan. 100 mingdan bo'lmagan, to'g'ri. 95 dan umuman bo'lmagan. Ketdimi? Bo'ldi, berildi. 95. 95 ming so'm. Obunachilar, 95 ming so'm. Bir like bosib bering, obunachilar, 95 ming so'mdan gilamni ko'ring. Yana Yeni bo'yi bor, hang polni. yeni bo'yi bor. Размер lari, da. Размер lari bor. Ketdi. Obunachilar, Topib beramiz. Свет ini qarang, yana kiri changi 1 million свет lardan ekan. Og'a, biza ikkinchi этаж dan aytib, bu yerda bir qarishdan ziyod gilamlar yayib tashladik. Hali yoyamiz desa ekan, menimcha ertagacha yoyamiz. Bu ertaga dunyo yoyiladi. Aytdim-ku, 100 xildan ziyod assortiment bor. Og'abek, bular 2025 уже bular. Hammasi o'sha yoyibdi. Ha, Yine ham vajib orqa Hele o tarafda. yayaman desen yali bunda metrajdan gördün mü yine? 15 xil расцветка da metraj bor bu yerda. Bir ne yaydi kun ichida? 11. Hele birini yaydık onun içinde. Bir qismi. İbu vajlarimiz bayna. İbu metrajlarimiz 80 ming so'mdan qo'yib berdik buna, Og'abek. Bu 80 mi? 80'e tushirdilar buni havo. Zishlik ham zo'r ekan buni. Abi eng kalın zo'ri 80 ming so'mga tushirdik. Tutgani shu ekan. Hala Yeni endi bo'yidan 2,5, 2, 1,5, 1,20 размер lari, g'ollilari bor. Bor. Ang. Hamma размер topiladi xudo xohlasa. Endi obunachilar, mana videoni ko'rdingizmi? Skrinshot atib aytgan, tamom tushunarli bo'ladi. Hava, ishi g'olini necha so'm deb aytdingiz desangiz, masalan, unda televizorimiz bor. YouTube'ni Reski Og'abekning kanalini qo'yib beramiz. Ava. Aytilgan vajda ko'rinadi shunda. Yana Reski. Botirbek aka, ko'pchilik chetdan keladi-ku. Do'konga kirsa balkim og'alarimiz, ukalarimiz sal qimmatroq aytib qo'yishi mumkin. Bo'lishi mumkin-ku baribir. Havo, Shuning bo'ladi. uchun obunachilar tushunmovchilik bo'lmasin. Galingdan shunday deb siz internetda dang bo'ldi. Ko'pchilik endi chekiladidan kelib aytmoqda. To'g'risini To'g'ri aytaman. gap, to'g'ri gap. Chekiladi. To'g'ri gap. Keyin keladidan ay boshqa fikr bo'lishi mumkin-da. Лучше obunachi skrinshot atasida shudaki ukalarimiz, og'alarimiz shudaki ustalar ko'rsatsida shu falon so'm deb qo'yadingiz desangiz bo'ldi. Ha. Botirami bori bor, yo'qi bor. To'g'ri gap shu. Ikkita bo'lishlari mumkin ya bo'lmasa доставка dami. Xo'p, og'a, ikkinchi qavatni ko'rsatamiz. Ikkinchi qavat hozir Zo'rlar ko'rsataman bor. desang ham bo'ladi. Hamma yer uyilib yotdi. Yo'q, ay. G'oli. Hamma yer g'oli. Vachka. G'oli yoyadan yer yo'q bu yerda. Ko'rsatishak bilan. Shundan oxirida ko'rsatib o'taver, rozimi? Botirbek aka, Склад. videoni boshida bir va'da berdik. Комментария shou. Комментария borami? Комментария shousini bir комментария zo'rdan Zo'rlik uchun zo'ridan bir 2-3 likni qalinidan qo'yib beramiz. Zo'rdan qo'yamiz. Zo'ridan. Bu xudo xohlasa 20 aprel kuni Havo. Botirbek akamizni o'zlari Havo. aniqlab beradilar. Hozir shartlarni tushuntiramiz. Havo. Buni shartlari esa eng ko'p like bilan комментария yig'nana bo'ladi. Botirbek akamiz hayitlikdan qo'shdilar, 5 yillikdan qo'shdilardan zo'rdan sachaqli кожа li gilamni qo'ydik, xudo xohlasa. Eng zo'ri qalini. Endi shartlarni qisqacha tushuntiramiz. Obunachilar, keyingi videomizda ishi ko'rib turgan gilamingizni utib olish imkoniyatlari sizlarda ongsat. Hech qanday pul sarflamaysizlar. Video bir like, комментария da zo'r fikrlaringizni va 3 dona yaqiningizga yarasiz. Keyingi videomizda eng ko'p комментария da like yig'gan obunachimizni 20 aprel kuni xudo xohlasa Botirbek akamizni o'zlari 17:00 da berib o'ynaydilar obunachilar. Havo. Telefon nomerlarini ekranda qoldiramiz. Albatta like bosib, максимальный поддержка kutamiz. Bu nima deydi, двойной aksiya bo'ldi deymizmi? Двойной, тройной bo'ldi. Тройной 5 yillik. 5 yil. Hayitlik ham ichida bo'ldi. 50% ham ichida 50 bo'ldi. foiz ham. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, obunachilar. Hammani Urganch Raycenter buyum bozori birinchi Birinchi. Magazinda kutamiz.